Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi video darsimizda juda bir muhim masala bo'yicha siz bilan gaplashmoqchiman. Bu bajarish yoki amal qilish degan mavzuda gaplashmoqchiman. Ko'pincha biz ko'proq narsani bilishga harakat qilamiz. Kitoblar o'qiymiz, audio darslar eshitamiz, odamlardan maslahat olamiz. Bular yaxshi. Buni minus tomoni shundaki, biz bilishga ko'pincha fokusimizni qaratganmiz. Diqqatimizni ko'pincha bilishga qaratganmiz. Bugun sizni butunlay boshqa narsaga fokusingizni qaratishni sizga tavsiya etaman. Ya'ni bajarishga, amal qilishga. Chunki siz qanchalik ko'p bilishingiz, sizni kimligingizni, sizni qanchalik ko'p narsani bilishingiz emas, qanchalik ko'p bajarishingiz belgilaydi. Ko'p narsani bilib amal qilmasdan qilmagandan ko'ra kam narsani bilib, o'sha narsaga amal qiladigan odam ko'proq tezroq natijaga erishadi. Siz balki bunday odamlarni ko'rgansiz atrofingizda. Sizdan aqlli emas, sizdan kuchli emas, lekin sizdan ko'p narsalarga erishadi. Va aynan shu odamlar nima uchun shu muvaffaqiyatga erishganligini bilmoqchi bo'lsangiz, ular amal qilishga, ular bajarishga ko'pincha kuchini, aqlini, fokusini qaratadi. Siz ham shu ishni qiladigan bo'lsangiz, albatta siz ham ular chiqqan yo'llar bilan siz ham chiqasiz. Albatta bu ishni amalga oshiring va muvaffaqiyatga erishing. Salomat bo'ling.